Qimor o'yinlari tashkil etish, o'yinda qatnashish, umuman qimorga aloqador bo'lish belgilangan qonunlarga asosan taqiqlanishini hammamiz bilamiz. Ammo bu taqiqlarni mensimaydiganlar ham oramizda uchrab turadi gohida. Joriy yilning 29 mart kuni Paxtachi tumanida qimorxona fosh etildi. Olingan tezkor ma'lumotga asosan Paxtachi tumani ichki ishlar bo'limi, tezkor qidiruv xizmati hamda davlat xavfsizlik xizmati Narpay tuman bo'limi xodimlari hamkorligida Paxtachi tumanida tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida 30 yoshli fuqaro o'z uyida qimor o'yinlari tashkil etayotganligi aniqlangan. Ushbu xonadon huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan tekshirilganda, bu yerda 5 nafar shaxs pul evaziga qimor o'ynayotganligi ma'lum bo'lgan. Qimorbozlar tomonidan tikilgan 8 million 320 ming so'm hamda 400 AQSh dollari miqdordagi pullar va o'yin kartalari xolislar ishtirokida daliliy ashyo sifatida hujjatlashtirib olingan. Holat yuzasidan qimorxona tashkil etgan shaxsga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilgan va hozirgi vaqtda tergov harakatlari olib borilmoqda. Halol mehnat bilan ham pul topish mumkin. Og'irning ustidan yengilning ostidan o'tish bu eng noto'g'ri yo'l. Bizdan kelajak avlod o'rnak olishini ham unutib qo'ymaslik lozim. Bu ishlarni bugun o'ylash kerak. Ertaga kech bo'ladi.